aprel soat oltiyu nol nolga qadar ruxsatnomasiz harakatlanishga ruxsat berildi degan xabarni eshitib men ham ishga yugurayotgandim lekin oradan bir necha daqiqa o'tib yana guruhda bu yolg'on xabar ekan degan ma'lumot paydo bo'ldi menimcha bu uh, davlat xizmatlari markazi oynasiga yopishtirilgan e'lon odamlarni u yerdan qochirish uchun qilingan bo'lsa kerak deb o'ylayapman balki bo'lishi mumkin uh, lekin yana bir karra tomoshabinlarga eslatib o'tamiz uh, koronavirus info uz botidagina uh, haqqoniy aniq ma'lumotlarni o'qishingiz mumkin bo'ladi o'sha guruhga germaniya aholisi shu darajada tartib intizomliki hukumat nima desa quloq solishyapti degan mavzudagi videoni ham tashlashdi ko'rgan bo'lsang u yerda a kel shu videoni tomoshabinlarga ham qo'yib beramiz uyda qoling subбота вотто не сомневались это центр одна бездомная бегает здесь одна вот это порядок немецкий сказали сидеть боятся сидят боятся всем пример брать всем пока mana shunaqa videolarni qo'ymasak ham bo'lmayapti amirxon chunki kecha avtomashinalarda yurish to'xtatilar ekan degan xabardan so'ng bozorlarda odamlar karantinga qaramasdan ko'payib ketdi bir birini bosdi bosdi qilish bilan band